Bizning yuristlar nimadan foydalanadi? Tanish bilish yoki Telegram chatlar yoki Instagram. O'qishim davomida katta muammo aniqladim. O'zbekiston juda katta yuridik mijozlar uchun bozor. Ba'zi ilovalar borda, faqatgina muammo bo'lgan paytda izlaysiz, ba'zi ilovalar har doim telefoningizda turgan bo'ladi. Odamlar qaysi jarayonda bu ilovani ko'chirib oladi? YPX xodimlari menga qo'pol muomala qildi. Aslida bunaqa bo'lishi kerak. Bizda chatbot aytadi, bu xato. Chunki bu ommaviy ilova bo'lmaydi, hamma o'rnatib olgan hisoblanmaydi baribir, unaqa qila olmaysiz. Bu ilovalarning eng katta muammosi og'riqda qachon paydo bo'lishini bilmaysiz. Juda ko'p founderlar o'zini sohasi bo'lmagan sohada nimadir ish qilib yurgan bo'ladi. Ya'ni odamlarni hissiy jihatidan bu ilova siz uchun kerakligini tushuntira olishingiz kerak. Imkon Day startaplarni kashf etamiz. Assalomu alaykum, men ismim Diyorbek, yuristim, startapning founderi bo'laman. Bizning loyiha nima? Bizning loyiha bu foydalanuvchilar uchun IO konsultant va yuristlar uchun marketplace vazifasini bajaruvchi bir platforma hisoblanadi. Assalomu alaykum hammaga. Ismim Diyorbek. Hozir Toshkent davlat yuridik universiteti 2-kurs talabasiman. Yuristim o'zi nima? Yuristim bu O'zbekistondagi birinchi legal tech ekotizm. Bu qanaqa ishlaydi? Sodda tilda tushuntirganda, mijozlar uchun IO konsultant, yuristlar uchun marketplace va workspace. Universitetdagi karyeram, o'qishim davomida katta muammo aniqladim. O'zbekiston juda katta yuridik mijozlar uchun bozor. Lekin ularni bir-biriga topib beruvchi zamonaviy usul yo'q. Ya'ni bizning yuristlar nimadan foydalanadi? Tanish bilish yoki Telegram chatlar yoki Instagram. Biz hammasini bir joyga yig'dik va qo'shimcha ravishda cho'ntagingizdagi yuristni ham qo'shdik. Ya'ni biz bozorning katta qismini egallash orqali marketplace yaratmoqchimiz. Biz nima yechimlar beramiz? Birinchisi AI chatbot. Ya'ni shunchaki bepul bizni ilovamizga kirasiz. Nima muammo bo'lyapti? Misol uchun YPX xodimlari menga qo'pol muomala qildi. Aslida bunaqa bo'lishi kerak. Bizda chatbot aytadi, Vazirlar Mahkamasining 172 sonli qarori bor. Shu qaror bo'yicha shunaqa muomala qilish kerak edi. Bu xato. Agar senda boshqacharoq muammo bo'lsa, marhamat, yuristga murojaat qil. Keyingisi marketplace. Boya tushuntirib o'tganimdek, mijozlar va yuristlar o'z e'lonlarini joylash orqali bir-biriga mijoz va yurist topadi. Keyingisi yurist workspace. Aynan bizning sohada ishimizning deyarli 70-80% bu hujjatlar generatsiyasi bilan bog'liq. Oddiy sudga chiqarish uchun ham sudga birinchi bildirgi chiqaradi, keyin da'vo arizasi, keyin iltimosnomalar bor va bularni umumiy shablonlarni yig'ish har yerda. Va biz buni yagona platformaga moslashtirmoqchimiz. Xo'p, biznes model qanday ketadi? Biznes model e'lon joylashga to'lanadigan tokenlar va yuristni mijozga yozish uchun ketadigan pullar hisoblanadi va keyinchalik qo'shiladigan hujjat generatsiyasi, onlayn Zoom konsultatsiyalar va shunga o'xshash kelajakdagi xizmatlar orqali pul topamiz. Xo'p, hozirgi holat qanaqa? Bu loyihani 6 oydan izlashga harakat qilyapman. Turli o'zim yo'nalishim kodingga aloqasi bo'lmaganligi uchun prompt engineering o'rgandim. Keyinchalik vibe coding bilan shug'ullanishga harakat qildim va birinchi botni ishga tushirishga harakat qildik va botni birinchi kimga taqdim etdik? Talabalarga. Talabalarga nima uchun taqdim etdik? Hujjat namunalarini olish uchun. Va hozir bot ko'rinishda bo'lmoqda va hozir vibe coding orqali saytini ishga tushirishga harakat qilyapmiz. Rivojlanish yo'lini tuzib chiqqanmiz. Hozir birinchi fazaga ketyapmiz, ya'ni Telegram bot ishlamoqda va yaqin orada web platforma ishga tushadi. Keyinchalik chatbot va marketplace'lar ishga tushadi. Undan keyingi bosqich bu yurist uchun workspace yaratish. Ya'ni biz barcha hujjatlar qanaqa o'zi sud davomida qanaqa hujjatlar kerak bo'lishi barchasini yig'amiz va ularni bir shablonga yig'amiz va saytimizga joylaymiz. Keyinchalik yana rivojlantirish bu Zoom konsultatsiya, ya'ni konsultatsiya Zoom orqali amalga oshiriladi. Bizga kim kerak? Ayni paytdagi jarayonni hisobga olganda bizga faqatgina yaxshi mentor, ya'ni loyihaga qiziqa oladigan, birga ishlay oladigan mentor va keyinchalik investor kerak bo'ladi. Bu yerga asosiy maqsadimiz o'zimizga yaxshi jamoa izlash va shu sohani ichiga kira oladigan, shu soha uchun qiziqa oladigan investor qidirish. Rahmat, kattakon. Diyorbek, juda zo'r taqdimot. Rahmat kattakon va ba'zi savollarim bor. Men taqdimot qilib berdingiz-ku? Misol uchun mana ba'zi ilovalar borda, faqatgina muammo bo'lgan paytda izlaysiz, ba'zi ilovalar har doim sizning cho'ntagingizda bo'ladi. Ya'ni ilova har doim telefoningizda turgan bo'ladi. Misol uchun deylik, to'lov tizimlari bo'ladimi?
yoki masalan islomimizda namoz vaqtidan ko'rib turishlik uchun joyim islomimiz bor bizda. Har xil. Yoki paymentlik har doim bo'ladi. Nega? Biz to'lov qilishimiz uchun. Bu taksi ilovalari ham har doim cho'ntagimizda bo'ladi, ya'ni telefonimizda bo'ladi. Bu ilovani o'z odamlar skachat qilib olishligi uchun, ya'ni og'riq bo'lgan payt izlash boshqa, uni doim ilova sifatida doimiy turish boshqa-da. Odamlar qaysi jarayonda bu ilovani ko'chirib oladi? Bizda ham shunaqa savol bo'ldi. Bu muammo keladigandan emas, faqatgina doim cho'ntagingizda turadigan loyiha bo'lishi kerak. Ya'ni cho'ntagingizda yuradigan narsa bo'lishi kerak. Shuning uchun biz bepul AI konsultatsiya, ya'ni bepul chatbot. Misol uchun, boya aytganimdek, oddiy ChatGPT bilan qanday gaplashsangiz, unda ham shunaqa gaplashasiz, shunaqa muammo bo'lyapti. Faqat o'sha paytda kundalik oddiy muammolarga yordam berish uchun. Savol shundaki, sizni dasturingizni foydalanuvchi sifatida eng kamida razborishliklar ishlatish kerak-da. Ularning hayotda har kun razbor yoki nimadir muammo bo'lishi kerak. Masalan, Temurbek, siz qachon ishingiz tushdi huquqni muhofaza qilish organlariga? Ancha-da, ancha. Masalan, men eslolmayman qachon bo'lganini. Ya'ni faqat nimadir muammo chiqqanda izlab kiriladigan joy, to'g'rimi? Ya'ni siz fokusni baribir odamlarga berishdan tashqari yuristlarning instrumenti sifatida deb qarashingiz kerak-da. Chunki bu ommaviy ilova bo'lmaydi. Hamma anaqa o'rnatib olgan hisoblanmaydi baribir. Unaqa qila olmaysiz. Xo'p, odatda bilsangiz ilovalar bor. Masalan, korzinkani yetkazib berishi yoki uzum ham endi kirgan paytida yangi foydalanuvchining narxi bo'ladi-da. Uning uchun ular boshida cashbacklar bergan, summalar bergan. Masalan, 100 ming so'mga xarid qilsang, 30 ming so'mni biz to'laymiz. Ya'ni odamlar yig'ib olishi uchun. Chunki og'riq ustiga qurilganda yetkazib berish xizmatlari ham, dastlabki xizmatlari ham. Bu ilovalarda eng katta muammosi hozirgi aytilgan holatda og'riqda qachon paydo bo'lishini bilmaysiz. Mabodo og'riq paydo bo'lib qolgan paytida ham aynan qaysi ilova edi, nima edi deb odamlar izlab yurish kerak. Ko'pincha va taqdimot boshlayotgan paytida tavsiya qilgan bo'lardimki, agar umuman chet eldagi shunaqa ko'rsatuvlar ko'rgan bo'lsangiz ham yoki umuman angellarga oldiga taqdimot qilinganda ham og'riqdan kelib chiqadi. Masalan, bemalol foydalanuvchilarga yuzlangan holatda qaysidir muammolarni qitig'lashingiz kerak edi. Ya'ni hammamiz hissiyot paydo bo'lishi kerak ediki, hozir bu ilova bizga har doim kerak ekan deya olish kerak-da. Bu muhim qoida. Keyingi safar taqdimot qilayotganingizda albatta shularga e'tibor bering. Ya'ni odamlarni hissiy jihatidan bu ilova biz uchun kerakligini tushuntira olishingiz kerak. Psixologik udar orqali yoki taqdimotda gaplar orqali. Tushunaman, balki birinchi marta chiqib gapirayotganda siz davrada, lekin birinchi taqdimot uchun o'ta zo'r deb o'ylayman aslida. Juda ham zo'r. Akalar, sizlar ham feedback maslahat bersanglar, savollar. Sen yuridiskada o'qiyman dedingiz, to'g'rimi? Shunaqa. Bu eng zo'r narsa, chunki juda ko'p founderlar o'zini sohasi bo'lmagan sohada nimadir ish qilib yurgan bo'ladi. Misol uchun hozir siz chiqib meditsina bo'yicha nimadir proyekt qilayotganingizda red flag bo'lardi. Shu bo'yicha keting, to'g'ri yo'ldasiz. Omad tilayman loyihangizga. Komandangizda necha kishi bor? Bizda asosiy muammo ham shu, komandada faqat o'zim, chunki bu loyihani faqat o'zim bilan ishlayapman va bu yerga kelishimning asosiy sababi ham o'zimga networking qilish. Yuridiskada o'qiyotgan bo'lsangiz nechchi kursdasiz yoki tugatdingizmi? Ikkinchi kurs tugatdim, 3-kursga xudo xolasa. Hozir investitsiya qidiryapmiz deb aytgansiz. Qancha investitsiya qidiryapsiz? Xo'p, investitsiyani men bu yerda gaplashishim yo'q, to'g'risi yopiq jarayon qilmoqchiman. Chunki menga investor faqatgina pul tikib qo'yadigan inson emas. Men uchun investor bu men bilan birga ishlaydigan odam. Tushunarli. Ayniqsa shu sohani tushunadigan odam bo'lsa juda yaxshi. Как feedback sifatida misol men o'zim ko'pincha uchrayman shu yuridik vопросlarga. Bunaqa instrument juda ham kerakli bo'ladi deb o'ylayman. Lekin bu yoqda yozgan narsalaringizda har tomonlama ketgan. Ham workstation qilish kerak, ham chatbot, ham veb-sayt, ham narsa. Lutchi bitta направленияni olib, bitta решениyaning ustidan fokus qilgan, effektivni, rezultativni bo'ladi. Jamoangizga o'zingiz aytganingizdek, bir o'zingiz emas, qanaqadir mentor olishingiz kerak. Birinchi ochrat mentor, sherik ham olsangiz yaxshi bo'ladi. Omad sizga. Katta rahmat. Yuristim loyihasi bo'ldi sizlar bilan. Najot ta'lim.